Amman ko'rdim, manaman degan bola ham sinib ketdi. Многократный chempionlar ishlagani ketdi chetga. Kambag'allar onasi yig'larkan, bezori o'g'li qamarsa, faqat Xudodan so'rarkan yordam. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin, Belarus nomardlarga boshimizni egmagin. Bilmadim, nechta oila ajrashib ketdi padaman. Farzand страдать qilyapti, oyijon, qayerda adam deb. Hozir yashash qiyin, oylikni yetkazib bo'lmaydi. Erkaklar ham yig'laydi, faqat ayollar ko'rmaydi. Xotin eri bilan talashyapti temi teng. Sizga deb nima ko'rdim, man uni erini qarang. Erkak, yurgan boshingni ko'tarib, sindirib yubormagin o'zingni, axir sani noming erkak. Bilaman, ketding qiynalib, mas'uliyat va muammolarni ko'tarib yuribdi yelkang. Hech kim ishonmasa ham, o'zingga o'zing ishongin, hammasi bo'ladi okey. Shuncha narsaga chidading, unutmagin kimligingni, axir sani noming erkak. Qarz qarzni chaqiradi, sharoit sani belafz qiladi. Не то bosgan qadaming ta'sir qiladi. Shoshilmagin, bu hayotda yugurganlar yiqiladi. O'zidan o'zi bo'lmaydi hech narsa, ayb o'zingdadir. Balki to'g'ri yurmading, hidlading, yutding, yana chakding. Halol topgan pulingni ishlating, har xil fohishalarga жалко urding, so'kding. Mehr bermading nafsga, qul bo'lmagin suhbatlash besh mahal. Bittagina yo'li bor, problemangni qiladi hal. Yaratilganlarga emas, yaratganga dardingni ayt. Hammadan birinchi kirib, hammadan oxiri chiqib ket. Ketma ket, duo yuvardi dog' tushgan листок qo'ygan bo'lsa beradi, agar niyating bo'lsa чисто. Tavba asosiysi qilingan xato gunohga, qolganiga tavakkul, sajdada ishonch Allohga. Erkak, yurgan boshingni ko'tarib, sindirib yubormagin o'zingni, axir sani noming erkak. Bilaman, ketding qiynalib, mas'uliyat va muammolarni ko'tarib yuribdi yelkang. Hech kim ishonmasa ham, o'zingga o'zing ishongin, hammasi bo'ladi okey. Shuncha narsaga chidading, unutmagin kimligingni, axir sani noming erkak. Бизнесмен. Бизнесмен. Kim bu biznesmen? Biznesmen. Kim bu biznesmen? Прикид lari brend. Tik-taklar Rolex, $1 million. Panama lux, salon aviator. Miya kalkulator, без navigator. O'rta полоса, bang bang, kechki Tashkent. Kayfiyatlar alo, hammasi okey. Gul bozorda qilaman bugun mana плата. Самый дорогой buket onajonga mana. Detalli vaziyatga ahamiyat ber. Chap qanotdan kirib keladi mega прострел. Bu xuddi omad uchib keladi дальний shtangaga. Gol urish kerak sirpanib подкат i. Ey, братка, qachonlardir ximiram bo'lmaganda manda. Yonimda bo'lganlar hali hamon yonimda. O'sha состав, итальянская защита. Этапma этап, уже скоро вершина. Мускулистый мачо lar zalda faqat качка da. Airbag ishirvotdi qizli приседания da. Selfie Instagramga uchib keladi layklar. Ichi to'la hate, hate, hate kommentariyalar. Bizaga uchib keladi SMSlar pochtaga. Коммерческий предложения строятся в очереди. Nechta duram ноль, это не имеет значения. Одобряем только халяльные движения. Kim bu biznesmen? Прикид lari brend. Tik-taklar Rolex, $1 million. Panama lux, salon aviator. Miya kalkulator, без navigator. O'rta полоса, bang bang, kechki Tashkent. Kayfiyatlar alo, hammasi okey. Gul bozorda qilaman bugun mana плата. Самый дорогой buket onajonga mana. Kim bu brother? Mr. Businessman. Скромный стиляга, Mr. Gentleman. Это legal business, under control. Забирает кэш, Mr. Million. Встреча, переговор, подробно все вкратце. Контракт, договор, моментальные транзакции, без лишних инсайдерских манипуляций. Kerak emas ekan скидка lar, aksiyalar. Kerak emas yordam, strategiya, ChatGPTlar. Ishlaring zo'r bo'lsin deb onajoni aytdilar. Shuni o'zi yetadi, чтоб добиться результата. Цветочный magazinda qiladi оплата. Самый дорогой букет mehribon onajonga. Qo'shnisi chakib turgan ekan balkonda. Kuzatib turadi, o'ziga berib savol: Kim bu o'zi biznesmen, qancha uni puli bor? Kim bu biznesmen? Прикид lari brend, Tik taklar Rolex, $1 million, Panama lux, salon aviator, Miya kalkulyator, без navigator, O'rta полоса, bang bang, kechki Tashkent, Kayfiyatlar a'lo, hammasi okey. Gul bozorda qilaman bugun mana оплата. Самый дорогой букет onajonga mana. Kim bu biznesmen? Прикид lari brend, Tik taklar Rolex, $1 million, Panama lux, salon aviator, Miya kalkulyator, без navigator, O'rta полоса, bang bang, kechki Tashkent, Kayfiyatlar a'lo, hammasi okey. Gul bozorda qilaman bugun mana оплата. Самый дорогой букет onajonga mana. Blackstar. Production. Salom alaykum, man kirib keldim. San bilan birga voyaga yetdim. Tanishganingdan xursand bo'l. Mani ismim Pul. Va alaykum assalom javob berdi nafsim. Shubhali bo'ldi unga qilingan ta'zim. Pulni nigohi o'ziga chorlar edi, lekin atrofi qorong'u zulmat edi. Xavotir bilan qaradi unga vaqt. Nahotki shu bo'lsa-da baxt? Ey, vahima qilish shart emas, axir bu omad-ku, deb gapirdi unga nafs. Bu ko'p narsalarga qodirdir, Hasandan chiqadigan sado faqat sabrdir. Xullas, jim o'tir, umuman aralashma. Bu bilan orzu havaslarga erishamiz biza, inshaalloh. Boshini egib qoldi vaqtlik eng yomoni. Qo'lini siltab ketib qoldi iymoni. O'girilgan iymondan chiqdi sado. Bu yaxshilik bilan kelmadi, buni oxiri balo. Kulib qo'ydi Pul. Nimamush, balomish? Xo'p, qani yur. Man nimalarga qodirligimni san ko'rasan. Xohlaganingni yeysan, xohlaganingni kiyasan. Gar bo'lsam sani yoningda, shoh kabi hurmat qilishadi sani hamisha. Boshini egdirasan o'sha dushmanlaringni. Asli hasadgo'yligini bilasan o'sha chin bo'lgan do'stlaringni. Har doim, har daqiqa mani o'yla. Xohlasang, man ketaman. Yo'q, to'xta, deb iltijo qildi nafs unga. Bo'ldi, biza rozimiz, kelishdi beshi tasha. Oradan o'tdi nechadir yillar. Foyda yo'q, faqat zarar. O'sha pul insonga olib keldi balo. Zino, riyo va ribo. Ketdi vijdon, oqibat mehr. Keldi g'azab, asab va kibr. Keldi harom, bo'xton, xorlik. Ketdi aql, umr va sog'lik. Mana vaqt ham aytarkan, mana man tugadim. O'zi sani kayf safolaringdan qisqargandim. Inson aslida adashar ekan, boylikni ketidan quvib, orzulariga erisharkan u, lek vaqtidan mag'lub bo'lib. Inson aslida adashar ekan, boylikni ketidan quvib, orzulariga erisharkan u, lek vaqtidan mag'lub bo'lib. PR Production. Bugun san bu o'tar ketar dunyoda. O'lchovi to'g'ri qilganing sani to'g'ri yo'ling. Matohi ketidan quvmay qo'yur, endi qo'ygin. Olib kirib ketolmaysan go'rga, yo'li yo'dir. Hammasi bir tiyin, bu sani biznesing. Foydaga kirishing, bu sani katta tashvishing. G'amga olib kiradi krizis, savdo sotuv. Endi ishlaysan tinimsiz, yo'q bo'larkan uyqu. O'zim mundoq olib qaraganda, aslida bizani qo'limizda emas-ku rizqu nasiba. Barchasi xom xayol, ey birodarim. Keyin undan ko'ra qadrlimiz yaqinlarni. Assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Nega xavotir olasiz, hammasi yaxshi. Yo'ldaman, kelyapman, sog'indim sizni, onam. Eshikni oching, keldi o'g'lingiz qo'lda gul bilan. Sochlaringizga oq tushganini ko'rdim, ona. Qalbim ezilar, bu o'tar ketar dunyoda. Umringiz uzoq bo'lsin, onajonim. Mani yaqin insonim, mehribonim. Quyoshdan oldin uyg'onaman, ikki qo'limni ochib yuzlanaman. Panohingda asra oilamni, xavf xatardan har bir qadamda. Kim do'st, kim dushman, asli bilib bo'lmas zamon. Haq yo'lini ko'rsat, qay biri rost, qay biri yolg'on. Vaqtdan bo'p qopti, qara, o'tkazib yubormagin. Стоянка sida ko'rishamiz. Давай, братик, на связи. Kutib turaman sani, birga kiramiz. Kechagi joyga qo'yur, joy olib qo'yganman sanga. От души mandan hadya tortdim yovur. Причёска ni buzmaydi, joyida bosib yuborur. Kecha onamlardan xabar olsam, bilmayman. Baloxo'rlik bo'ldi uyda, rahmat jigar, xursandman. Adashmasam, o'tgan safar san orqadamiding? Endi birinchi qatorga o't, bugun sani galing. Обновленный bo'lib chiqamiz обратно. Sanikida qo'zg'alamiz Малый кольцевой tarafga. Keyingi svetofordan qaylar to'xta, аварийка ni yo'q. Mana o'sha joy, hujjatlar tayyor, o'rtoq. Счётка quramiz, брат, как раз mahalla. Qari otalar пробка deb qolib ketmaydi jumadan. Nima deysan endi, mani do'stim? Domla aytgandek, sadaqa joriya ortimizdan qolsin. Ortimizdan qolsin faqat solih solihalar. Buyuklarni qoni bor avlod buyuklardan bo'lsin ular. Вот такие вот дела, niyatlar грандиозный. Erishamiz albatta, не сомневайся в этом, брат мой. Пора домой, yaxshi yetvol, yaqinlarga salom etvor. Давай, родной, расход, отбой. Quyoshdan oldin uyg'onaman, ikki qo'limni ochib yuzlanaman. Panohingda asra oilamni, xavf xatardan har bir qadamda. Kim do'st, kim dushman, asli bilib bo'lmas zamon. Haq yo'lini ko'rsat, qay biri rost, qay biri yolg'on. Quyoshdan oldin uyg'onaman, ikki qo'limni ochib yuzlanaman. Panohingda asra oilamni, xavf xatardan har bir qadamda. Kim do'st, kim dushman, asli bilib bo'lmas zamon. Haq yo'lini ko'rsat, qay biri rost, qay biri yolg'on. More beats on the track. Bu mani yangi trekimmi? Любой odam eshitganida o'zini eshitgandek bo'ladi. Так что eshitayotganga aytmoqchiman. Bu san haqingda, брат. Eshit. Man sani taniyman, lekin ko'plar tanolmaydi. Orqangdan gapiradi, lekin yuzingga aytolmaydi. Yomon xislatlaringni qidirib orqadan izlaydi. Har doim natijasi tengdir bir tenga. Insonlarni san tabaqaga ajratmaysan. O'shaning uchun ham atrofingda hamma faqat искренний lar. Katta ketganga to'g'rilab ответ qilish bu sani фишка ng. Savlat bosadi, gapirolmaydi лишний. Yaxshi ko'radi ona, faxrlanadi ota. Yaxshi ko'rar qo'shni, hurmat qilar mahalla. Qo'lni ko'taradi uzoqdan pitakdagi taksistlar. O'g'ildek ko'radi onaxon magazinda. Hammamiz insonmiz bu sinovli dunyoda. Boshga egmading, boshga kelganida muammolar. Esimdan chiqmaydi sani o'sha gaplaring. Bu sinovlarga mana gapim bitta, eshit mana. Ko'ngil xotirjam, hammasi alright. Qorong'u tunnel oxiri sunshine. No problem, brother, xavotirga o'rin yo'q. Boriga shukur, yaqinlarim sog' omon. Ko'ngil xotirjam, hammasi alright. Qorong'u tunnel oxiri sunshine. No problem, brother, xavotirga o'rin yo'q. Boriga shukur. Shukur, yaqinlarim sog' omon. Esingdami Mayk Taysonni коронка si? Birinchi jigarga, keyin боковой, полный korpus bilan. Sani коронка ng bo'lsa jiddiyroq. Birinchi tavakkal qilish, keyin natijasiga shubhasiz ishonish. Yoqimli bo'lib eshitiladi ba'zi bir holatlar. Shu hasad qilganlar sanga qani ular qatti? Qancha harakat qilmasin, san baribir sinmading. Yanada ko'tarding darajani bu jangda. Yaxshi ko'radi ona, faxrlanadi ota. Yaxshi ko'rar qo'shni, hurmat qilar mahalla. Qo'lni ko'taradi uzoqdan пятак dagi taksistlar. O'g'ildek ko'radi onaxon magazinda. Hammamiz insonmiz bu sinovli dunyoda. Boshni egmading boshga kelganida muammolar. Esimdan chiqmaydi sani o'sha gaplaring. Bu sinovlarga mana gapim bitta, eshit mana. Ko'ngil xotirjam, hammasi alright. Qorong'i tunnel oxiri sunshine. No problem, brother, xavotirga o'rin yo'q. Boriga shukur, yaqinlarim sog' omon. Ko'ngil xotirjam, hammasi alright. Qorong'i tunnel oxiri sunshine. No problem, brother, xavotirga o'rin yo'q. Boriga shukur, yaqinlarim sog' omon. Ko'plar ishqiboz, Gelandewagen строго. Lekin man sana o'xshataman Range Roverga. Avtoservis, makiyaj qilinadi наворот lar. Lekin san tabiiysan, заводская сборка. Ko'plar ishqiboz, Gelandewagen строго. Lekin man sana o'xshataman Range Roverga. Avtoservis, makiyaj qilinadi наворот lar. Lekin san tabiiysan, заводская сборка. Chapdan обгон qildi qora кроссовер. Дутый, глянцевый, плюс тонирован. Orqa широкий, спортивный рестайлинг. Описание qoldiraman детальный. Bu mashina антиквар, как Мона Лиза. Oldi farali unda ксенон linza. Yaxshi ko'rinarkan прямой лобовой dan. Ichkari комфорт, бежевый salondan. Бампер qanot, посадка lar низкий. Тонкий спица dan 19 diskalar. Облегающий топ, бронеплёнка. Full pozitsiya, буфер, колонка. Bum bum bum, vibratsiya, basla. Hamma моргать qilgan unga trassadan. Adresini topish kerak срочный. Nech pul ekan o'zi, без растаможки? Ko'plar ishqiboz, Gelandewagen строго. Lekin man sana o'xshataman Range Roverga. Avtoservis, makiyaj qilinadi наворот lar. Lekin san tabiiysan, заводская сборка. Ko'plar ishqiboz, Gelandewagen строго. Lekin man sana o'xshataman Range Roverga. Avtoservis, makiyaj qilinadi наворот lar. Lekin san tabiiysan, заводская сборка. Heartbeats on the track. Okay. Go'zal visoling sog'inarkan meni. Har on eslayman sani nigohingni. Har tun uyqudan oldin man o'qiyman manga javob bergan xatlaringni. Yig'lama mana go'zal asalim. San tomon yo'l olgan qadamlarim. Sabr qil, kelar sani vafodoring. Yechilmasin sani ro'moling. Go'zal visoling sog'inarkan meni. Har on eslayman sani nigohingni. Har tun uyqudan oldin man o'qiyman manga javob bergan xatlaringni. Yig'lama mana go'zal asalim. San tomon yo'l olgan qadamlarim. Sabr qil, kelar sani vafodoring. Yechilmasin sani ro'moling. So'zlardan izlama ma'noni, qisqasi, so'zlar bilan ta'riflab bo'lmaydi bu hislarni. Bu muhabbat haqiqiy, oddiy, samimiy va u yurakda qoladi abadiy. Hozircha manziling mendan uzoq, lekin bu vaqtinchalik paradoks. O'tib ketar bir zumda bu kunlar, faqat yoshga to'lmasin bu ko'zlar. Rasmingni ko'raman yana takror, sendan go'zali yo'q beg'uborim. Yuragim talpinar sen tomon, yoningda bo'laman, mehribonim. Rasmingni ko'raman yana takror, sendan go'zali yo'q beg'uborim. Yuragim talpinar sen tomon, yoningda bo'laman, mehribonim. Go'zal visoling sog'inarkan meni. Har on eslayman sani nigohingni. Har tun uyqudan oldin man o'qiyman manga javob bergan xatlaringni. Yig'lama mana, go'zal asalim. San tomon yo'l olgan qadamlarim. Sabr qil, kelar sani vafodoring. Yechilmasin sani ro'moling. Go'zal visoling sog'inarkan meni. Har on eslayman sani nigohingni. Har tun uyqudan oldin man o'qiyman manga javob bergan xatlaringni. Yig'lama mana, go'zal asalim. San tomon yo'l olgan qadamlarim. Sabr qil, kelar sani vafodoring. Yechilmasin sani ro'moling. Oyna ochildi. Harmoniya Records. Да, Bob. Rap Brown Rap Deal Production. Zamon o'zgardi, братишка. Qizdirishing shart emas elektromobil. Слушай внимательно, братишка. 4, 5. Okey. Balandroq qilur, haqiqatli eshitilmay qolib ketmasin chetda. Bu yo'l suhbat ikkinchi qism, eski stilda repchik. Qidirib yurishing shart emas endi mikroskopda. Ko'payib ketdi personajli ijtimoiy tarmoqda. Bloger, vayner, kripto miner, forex trader, marketolog, SMMщик, mobilograf, copywriter. Kamayib ketdi борец, dzyudoist, boksyor. Ko'payib ketdi UFC, MMA, oktagon. Boydoligi qiyin bo'lyapti yaxshisini topishga, chunki здравый bola ko'rinmay ketdi ko'chada. Katta tarbiyalaydi o'zidan kichkinani. Hozir hech kim hech kimni eshitmaydi, katta kichkinani ham ajratib bo'lmaydi. Og'ayni ulfatlar yo'q bo'lib ketyapti ketma ketiga, как bowlingda keglalar. Да, kecha eshitdim sayrabsan orqadan 1 kilo g'iybat. Endi kalla qo'yishmay qo'lni qo'yib yuborur, брат. Eshakni qazi bilan boqsang ham ot bo'lmaydi. Shuni yozib qo'yaman kirganingda прямой efirga. Onlayn герой, история, statuslar bilan razlaydigan. Kontentingga mandan komment, katta баклажан. Ko'rinmay qoldi yaqin bo'lgan katta брат lar. Luqmaga tiqildi o'sha кредитная плата. Ko'pi yo'q bo'lib ketdi aeroportdan uzoqga ish qidirib. Ey, haqli ayollari kutyapti sabr qilib. Общий temaga qaytamiz, ahvol og'ir eskina. Otalar farzandlarni ko'myapti, o'zgardi endi statistika. Shok bo'lasan eshitib tanish bilishlarni, narkotik buklab tashladi bizani yoshlarni. Lekin biza sinmadik da, hali hamon o'sha. Уверенная стойка, уверенно turimiz oyoqda. O'zgarmaydi shijoat, o'zgarmaydi ambitsiyalar. Всем нашим пламенный салам из центра столицы. Niyat qilgandik, amalga oshdi maqsad. Endi yuboramiz onalarni hajga, bu keyingi этап. Ko'payishvomiz активно, ko'z tegmasin. Borimizni berib katta quvamiz farzandlarni. Aylanadi diskalar, aylanadi ballonlar, aylanadi товарооборот lar, миллионы, миллиарды, приходы, расходы. Barchasi копейка возле честь достоинства. Jiddiy qaraladi har bir gapirilgan so'zga. Мы с братьями команда сила, слабый surildi chetga. O'zini o'ylagan o'zi bilan qolib ketdi там где-то. Желаем успеха, dushmanni bilmaymiz. Давай, брат, sanga omad от души tilaymiz. Atiydan sal yengilroq qildim teksti. Qiyin bo'lyapti yangi поколение ga tushunish eski slengi. Chuqur ma'no, глубокий emotsiyalar, так nomiga понятие. Naqorati gali keldi. Eshit endi внимательно. Dunyo bir kam, dunyo o'tib ketadi, ortda qoladi. Bilginsan, ey do'st, qadrla, ey do'st, ota onani, yaqinlarni. Bu bir kam dunyo, bir kam dunyo o'tib ketadi, ortda qoladi. Go'zalim, so'nda sevgan hislari. Man sevar edim seni, lek sevgimni yo'q qadri. Balki san mandan ketarsan, olislardan ham yiroq. Bir kun kep mani eslarsan, manga esa farqi yo'q. Настрой ko'taradi aprel, tushiradi avgust. 3 yil davomida o'zgarmagan bu status. Endi nima qilamiz, savol berar kamina. Bariga ko'namiz, javob bo'lar oyna aksidan. Uchrashtirdi bahor, ayiradi yoz. Ishonmaydi kuz, bo'lishi mumkin emas bu, bari tush. Uyqusiz o'tkazadi har bir tunlarni. Oxiri taqdirga tan beradi sovuq fasli. Nega taqdir uchrashtirdi именно sani? Uyqusi g'ulani antivirusi qani? Nega sevdirding san именно mani? Nega unutolmasman endi bu ko'zlarni? Qachon qochib ketasan xayolimdan? Qachon visoling yo'q bo'ladi ko'zimdan? Qachon yurak o'chiradi sani ismingni? Qachon qadamlarim sani izlamaydi? Qani o'sha baxt, qani o'sha orzu niyat? Axir bebaho edi-ku bu muhabbat. Nega qo'yildi narx, nega sotilding naqd? Bir tiyinga qimmat bo'ldi oxir oqibat. Eh, go'zalim, so'nda sevgan hislari. Man sevar edim seni, lek sevgimni yo'q qadri. Balki san mandan ketarsan, olislardan ham yiroq. Bir kun kep mani eslarsan, manga esa farqi yo'q. Eh, go'zalim, so'nda sevgan hislari. Man sevar edim seni, lek sevgimni yo'q qadri. Balki san mandan ketarsan, olislardan ham yiroq. Bir kun kep mani eslarsan, manga esa farqi yo'q. Окей, давай, наконец-то bu пообщаемся. Sani yuragingda ko'rdim begonani soyasini. Ko'zlaringdan ma'lum bo'ldi nafsini ekvalizeri. Avjiga chiqqan bu orzu, havas, fantaziyalar. Gap yo'q, молодца, за пару минут ты uni orqa сиденья sida mani unutding. Да, круто, ништяк, ana hayot на крючке. С понтом puliga uchmasdan san puliga uchib ket. Расправь крылья, превратись в ангелочка. Рольga kirishib ket, якобы ты одиночка. На все готово, она там стопудово. Под вечер хорошо, а вот под утро уже стрёмно. Виски, миски, акцент по-английски. Атмосфера sevgi, muhabbat по-индийски. Развели, завели, использовали, бросили. А так sandan buni kutmagandim to'g'risi. Так вот, bugundan boshlab endi o'zgarish. O'zgaradi hayot, o'zgaradi status, слышь. Настрой ko'taradi avgust, ida avgustda. Hamisha bo'ladi bahor, ey красавица. Eh, go'zalim, so'nda sevgan hislari. Man sevar edim seni, lek sevgimni yo'q qadri. Balki san mandan ketarsan, olislardan ham yiroq. Bir kun kep mani eslarsan. Eh, go'zalim, so'nda sevgan hislari. Man sevar edim seni, lek sevgimni yo'q qadri. Balki san mandan ketarsan, olislardan ham yiroq. Bir kun kep mani eslarsan, manga esa farqi yo'q. Man niyat qilaman, harakat qilaman, maqsadimga bora bora yetaman. Umidimni uzganim yo'q qilaman, chunki manda bor plan, plan, plan. Manda tuziladigan reja, uni qo'lida natija. Umidimni uzganim yo'q qilaman, chunki manda bor plan, plan, plan. Plan, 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 plan. Plan, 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 plan. Plan, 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 plan. Hayot seni yaxshi ko'radi, bilasanmi shuni? U hamisha yoningda, bardavon shogird. Hayot atrofing emas, hayot seni ichingda. U har soniya seni yoningda. Quvonchli daqiqalarda quvonchga to'ladi. Seni og'ir kuningda sen bilan birga qiynaladi. Hayot majburlamaydi seni dashding. Aslida hayotga sen o'rgatasan yashashni. Ko'zga ko'rinmas, arzimas bu ko'ringan natijani. Evaziga xursand qil bo'yniga osib medali. Faxrlanib keyingi yutuqlarga intiladi. Oxiri boriga shukur qilishi senga ko'rsatadi. Maqsadingga qolganida bir qadam, o'zgarib ketar ekan ssenariy birdan. Qo'lidan taqdirga dam berasan yana bir bor. Asli kimni qo'lida ekan natijani mukofoti? Sabr qilmagan kirib ketadi labirintga. Chiqishga harakat tengdir bir tenga. Tanla o'zing uyqudan afzal bo'lgan tunni. Yuzlanib so'ra yengil yo'lini undan. Man niyat qilaman, harakat qilaman, maqsadimga bora bora yetaman. Umidimni uzganim yo'q qilaman, chunki manda bor plan, plan, plan. Manda tuziladigan reja, uni qo'lida natija. Umidimni uzganim yo'q qilaman, chunki manda bor plan, plan, plan. Plan, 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 plan. Manda bor. Plan, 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 plan. Manda bor. Plan, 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 plan. Hayot sen bilan bo'ladi abadiy, bilarmiding shuni? Ko'plar inkor qiladi, lekin sen inkor qilma. Rahimli bo'l, axir uni ko'zi yo'q. Unga ko'rinmaydi san ko'rgan dunyo. Ammo u yaxshi taniydi hissiyotni. Yaxshi ko'radi mehri, hurmat qiladi vijdonni. Umid qiladi har doim nijotdan. Faxrlanadi o'ziga bo'lgan ishonchdan. U anchadan beri izlab yuradi oqibat. Natijasida topib oladi nafrat. U qochishga harakat qiladi yolg'ondan. Ammo afsuski tushadi tuzoq. Rahimli bo'l hayotingga, axir uni ko'zi yo'q. Unga ko'rinmaydi san ko'rgan dunyo. Ko'plar inkor qiladi, lekin sen inkor qilma. Abadiy hayot bor, shuni unutma. Man niyat qilaman, harakat qilaman, maqsadimga bora bora yetaman. Umidimni uzganim yo'q qilaman, chunki manda bor plan, plan, plan. Manda tuziladigan reja, uni qo'lida natija. Umidimni uzganim yo'q qilaman, chunki manda bor plan, plan, plan. Plan, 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 plan.